Ovozim bilan saqlanib bo'ladi, prima o'zini saqlanib chiqsam. Lekin ma SMS'li ko'rinmaydi. SMS'ni o'chirib turamiz. To'xtaydi. Ekran zarb chiqib qo'ysangiz ham yaxshi. Ko'ring. Xo'p, kommentariyani o'chiraman. Opa qanaqa qilib nomer olamiz? Olishingiz shart emas, podpiska bo'lgan bo'lsangiz o'zi spiskada bo'ladi. Xo'p, boshlaymiz, boshlaylik deman. Xo'p, mana generator. Generator birdan 15296 ta odam qatnashyapti. Bismillah. Hammaga omad. 13270. Hozir endi spiskadan 13270 tekshiramiz. Qareylar, zakrit akkaunt bo'lsangiz, rezerv chechenkaga tashab qo'yinglar deganman. Agar hozir bu shartni bajarmagan bo'lsa, inobatga olmayman. 13270. Dile u. Endi hozir rezerv profildan tekshiramiz. Так. Dile. Dile u 17. Dile qoldi. Ana chiqdi. O'zi chiqdi. Dile u 17. Dile u 17. Sakrit akkaunt ekanlar. Menimcha bugun tashlagan bo'lsalar homiylar qabul qilmaganda. Prinyat qilamiz. Da, mana sponsorlarni mana shunaqa yuborib qo'yinglar deganman, chunki qabul qilmaydi orasida juda ko'pchiligi. Screenshot qilib tashab qo'yinglar deganman. Demak, shartni to'g'ri bajarganlar. Mana 13270. Assalomu alaykum, tabriklayman. Siz hozirgina generator orqali iPhone 13 Pro Max telefonni yutib oldingiz. Iloji bo'lsa bizga aloqaga chiqing. Nomerimni yozib oling. Hozir primoyda ko'rsa hamma telefon qiladi. Opa, men hozir yutdim deb. O'rtoqlar, hali SMS'ni ochmadilar, yozib yubordim. Hozir ikkinchi telefonni g'olibini aniqlaymiz. Ochmayaptimi? Yo'q, hali ochmadi. Xo'p, mana 13270 nomerda dela u chiqdilar. Ikkinchi iPhone'ni g'olibini aniqlaymiz. Hammaga omad. 4485. Qara beringiz spiskadan. Hayajonli daqiqalar. Menga bersangiz bo'lmaydi, shuni kredit olib. 4485. Noza 98 97. Bular hali ham SMS'imni ochmadilar. Noza 98 97. 97. Так. Отправить. Bular ham anaqa yuborgan ekanlar. Prinyat qilamiz. Screenshot yuborgan ekanlar. Daro qiling. Tak, bular ham shartni to'g'ri bajarganlar. Noza 9897. Assalomu alaykum, siz hozirgina shartni to'g'ri bajarib, iPhone 13 Pro Max generatorni yutib oldingiz. Iloji bo'lsa bizga aloqaga chiqib yuboring. 5 minut ichida aloqaga chiqmasangiz bermaymiz, deyman. Nargis hali ham yozmadi lekin. Mana rezerv profilimdan tekshirib olaman. Hali yozishgani yo'q. A, mana yozdilar. Hayajonli daqiqalar. Kommentariy ochamiz. Ovozingiz kelyapti. Assalomu alaykum, salom. Niyatni to'g'ri qilish kerak.
qochcha niyat qilgan edimmi? Rosa degani. Ha, rosa ekan. Men podpiska bo'lgan sponsorlarga bo'l, bu qiz hozir dardini yozadi, sal 5 minutdan keyin kirsam ham bo'ladi, chunki dil izhorlarini qotgan bo'ladi. Hozir bitta qabul qilmadi hali debdilar. Yutaman deb o'ylamagandim hech ham. Siz rostdan ham iPhone'ni chutib oldingiz, kelib bemalol hozir kelsiz, hozir beraveramiz, sizga lokatsiya tashib yuboraman. Yokida pulini olsangiz ham bo'ladi, yoki dostavka qilib yuborsangiz ham bo'ladi. Qaysi qulay bo'lsa, o'shani qilib yuboramiz. Dostavka bo'lmaydi. iPhone'ni ham dostavka qiladimi? Pochtadan bersiz bo'ladi qonunni. 200 so'm. Bo'lmaydimi? Yo'q. Yo'q, dostavka xizmatlari ishlamayotgan ekan, faqat o'zingiz kelib olib ketasiz yoki pulini berib yuboramiz. Voy, viloyatdan edim debdilar. Tak. Ko'rsating shuni, viloyatdan ekanlar. Hozir. Hayajonli daqiqadan ko'rsa. Viloyatdan edim. Kela olasizmi? O'tda svet yovshancha o'tda vaqt uxlashadi. Esimiz yozad. Gaz o'yadi. Toshkentga bora olmaymanda. Karta tashlasam unda. Yo'lan. Bilmayman. Telefonda otdim pulni. Xolasiz, pulini ham olsangiz bo'ladi. Tak, qaranglar o'rtoqlar. Hozir qanaqa qilib yutdi? Mana men 144 ta xomiga podpiska bo'lasizlar. Boshqa shart yo'q, ertaga 2000 dollar o'ynaladi. Hozir ikkita iPhone'ni aniqladim. Ertaga kartaga tashlasa bo'ladimi, debdilar. Bo'ladi. Hozir bormi kartangiz? Mayli, unaqasi ham bo'ladi. Qachon tug'asiz? Keyingi oy. O, karta yuboribdi. Necha pul tashlaymiz? Hisobli. iPhone. Men xo'jayinim kartalari. Копировать. А, бір минут. Қарай, агар рози бўлсангиз 14 миллион ташлаб юбораман. Ҳозир картамда 12 миллион бор, 2 миллион бошқа картадан ташлаб юбораман. Рози бўласизми? Аса ҳайжонланганман тўғриси. Хулос ўртоқлар, пулини оладиган бўлдилар. Карталарга ўтқизиб юборадиган бўлдик. Javoblarni yozsalar hozir shunga qarab. Podpiska bo'ldim, spiskaga o'z kirgizasizmi-da, ertaga generatorga, ya'ni spiskaga kirasiz. Bo'ldi, kartalariga xullas shu pulni o'tkazib yuboramiz. Bir minut, men kartamga o'tkazib olay. Xo'p. Perevod. Roziman opa debdilar, voy, o'g'irvoling. Mana o'rtoqlar Roziman opa debdilar, hozir kartalariga 12 million pul tashib yuboramiz. Mana. Bularning kartalari. Stavit. Ayo, 12 million mana 10 million, 10 million. Boshqa karta tanlab oling. Tak. Bismillahir rahmanir rahim. Bu 10 million tushdi. Endi vernutsya glavniy perevod. Ani ko'rinib qolmasin deb olmadik kartamni kodini. Tak, endi 2 million tashlaymiz.
Kurmuyor, ortası bir gün. Bari bir de, ana kala kop değil, maşinikle. Hiç olmasın pulumu. 651-680. Yürüm kartası yan var otte. 2000'e otte. İki milyon başka telefondan taşıyman. Ne dedi onu? Kipten sesini taşlayın dedim ama ne kipten ses? Ne taşıyız ki? Bana yok bilmiyorum ben ne hale şu attı. Taşıyız o kipten sesini. Yok ben de yaz şu attı. Prima girdi kipten sesini taşıyın dedim. Kipten sesi taşıyıp peçetem vurup verdim. Kordilen bir telefonunu. Bitti iPhone'ını sırası yazdılar, pulunu tarladılar. Bitti iPhone'ın egesi hali yazgen yok. Ertek yoku da kalırsa koruşu bunyan bir varamız. Mazakuva. 2 minut vakti ile ketadı. Çünkü ama dilen sınav koruşu ile mümkün. Kızla ertek 2000 dolar ya ki brilliant çöpart kalıbını anıklayımız. Ben patpiski bugün 144 tahamigi patpiski bolasla. Orası da cinli sanığı bitti ki de kabul kimidiyerler var. O şeylerin screenshot kılıp rezerv çeçenka git. Şuna yuvarıp kosiyle inabatki olamız. Fakat abone gip de fakat ma abone bu gelip patpiski bosiyle boldu. Başka şartı yok. Konkursuz halal eken 100% mana. Mana okşuyla mümkün. Kipten seleri bile taşıverdim. Evet. Ben fakat sizi gifizle katlaşamam. Bize yine iyi numar yok. Numar var. Kanalımda hemen numarı var. Arzımı da asalım. Yakşılık işletin. Saldırıp yani 2 milyon taşı var ama. Yakşı kullarız işletin. Yakşı bul pulunu alın. Boş olur. Çıkar kırgız. Silem ertegi çöpart yutuasıyla pulunu alın. Kap mı? Ot kızı veremiz. Tak, omadli ekanlar. İkita iPhone'ni aniqladik. Hozir 5 minut peririf qilib, bitta joy kirib chiqay. D-Media'ni 3-chi iPhone, bu 13 Pro'ni o'zi, Pro Max emas. Buni g'olibini aniqlaymiz. Shartini aytaman, buni ham hozir o'yninglar. D-Media'ni profiliga kirib, sponsorlarga podpiska bo'lib turinglar. Hozir 5 minutda qaytib kiraman. D-chiziqcha Media, oxirida 2 A. Tushundinglar? Hozir prima efir sahnani chiqib başka tan kremi.